Ne deyin, taqsillar, sendek go'zal dunyoda yo'q. Qoshlar qalam, ko'zlar suzuk, lablar asal, dunyoda yo'q. Samirda kanım anam. Cennet ayaklarındadır gülistanım anam. Sensiz tösmez yürek, Allah ayırmaz. Oyatullo, qara, nima deb yozdi. Hay jonim, baxtlimanman. Yana yozyapti hozir. To'xta turamiz. Man seni sevaman, seni. Allo. Ona, assalomu alaykum. O'tkazur, o'tkazur, bari ko'rmaysan, bilaman. Alloh to'g'risida gapirsam, bari ko'rmaysan. Bitta alhamdulillah, Robbimga shukur, yozishga yaramaysan. Man uchun emas, Alloh uchun. Jipir jipirlarni ko'raverib. Tabriklaymiz, o'qishga kiribsizmi? Ha, adam shuncha qiynalib, o'zingni kuching bilan o'qishga kirding deb xalqqa osh beryapti. Nechi ball to'pladingiz? 31. Qanaqa qilib kirdingiz? Suvda cho'kmaydigan, o'tda yonmaydigan, ko'chada katta bag'ay. O'zgarishni xohlayman. Alo, manga qara, keling. Faqat yig'lamanglar bu videoni ko'rib, iltimos. Madinada uyim bo'lsaydi, yashardim kichik bo'lsa ham tom. Sevgi yoki boylik, qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Onamni tanlagan bo'lardim. Sababi ona ham boylik, ham sevgi. Tugab bitmas boyligim. Akbar. Oy chiroyli ekanmi? Oyim bundan ham chiroyli. Ey benim canım anam, damarda kanım anam. Kecha bomdodga yaqin g'alati tush ko'ribman. Tushunmadim o'zim ham, tushimda men o'libman. Oldinda bir uzoq yo'l, uzoq yo'l. Maktabga uyg'otib turg'izganlaringiz, endi sog'inaman nonushtalaringiz. Inshaalloh aytasiz keldi jiyanlaringiz, eng yaxshi tog'a. Bismillah. Yomon onaning uchta belgisi. A? Nimaga videoni o'tkazib yubormasdan qarab turibsiz? Siz eng zo'r onasiz. ريال مدريد، مدريدي هو الهيبة، عنده أحسن لعيبة، مع تشابي ألونسو كأس العالم بالجيبة. Bismillah. Allohning telefon raqami. Yozib oling. Allohning telefon raqami. Yozib oling. 2 2 4 4. Man ham onamdan qo'rqardim. Nimagadir doim onam tarafim oladi-yu, onamdan qo'rqaman. Ana bir kun velosipedni o'g'irlab ketdim, kelsam, уже og'irlagan velosiped, dadam remen bilan turibdi. Ya. Bular odam bo'lmaydi. Hayvonlar. Kim? Sen yangi ustozmisan? Aha. Omadingni bersin.